Bu qat'iyatli va sof ko'ngil inson 1957-yil Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida tug'ilgan. Bolaligi kinoteatrlarda hind filmlarini tomosha qilish bilan o'tgan. Sinchkov bolakay aktyorlarning imo ishorasidan tortib, dialoglargacha yoddan bilar edi. Shu bois maktab tadbirlarida doim faol qatnashgan. Hayotini ijod bilan bog'lashga qaror qilib, 1975-yil Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutiga o'qishga kiradi. O'qishni tamomlab, hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatrida suflyorlik vazifasini o'taydi. 1984-yildan esa teatrning iste'dodli va betakror aktyorlari qatoridan joy oladi. Milliy teatr sahnasida qator spektakllarda turli xarakterdagi rollar ijro etib, tomoshabinlar e'tiborini qozonib kelmoqda. Shu bilan birga iqtidorli aktyor, rejissyor sifatida ham o'zini namoyon etib, rashk va ko'ngil spektakllarini sahnalashtiradi. Serqirra ijodkor nafaqat teatr, balki kinoda ham betakror obrazlar yaratib kelmoqda. Ushbu aktyor e'tirof taqdimotida 2016-yilning eng yaxshi kino aktyori deb ham tan olindi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni, mahoratli aktyor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Farhod Abdullayev. Farhod aka, sizning ishtirokingizdagi filmlarni tomosha qilganimda beixtiyor Deni Devito, Luis de Funes kabi dunyoga mashhur bo'lgan aktyorlar ko'z oldimda gavdalanadi. Ularning ijodiga munosabatingizni bilmayman qanday, lekin yoshligimda ular mening sevimli aktyorlarim bo'lishgan. Aytmoqchimanki, ular o'zlarining bo'y-bastlari bilan emas, balki aktyorlik mahoratlari, istaralari bilan tomoshabinlarning mehrini qozongan. Siz ham ijod yo'lingizni boshida shunga o'xshash aktyorlarning ijod yo'lini tahlil qilib ilhomlangan paytlaringiz bo'lganmi? Bilasizmi, men yoshligimda Luis de Funes ham ko'rmaganman. Chunki biz qishloqda, Qashqadaryoda, eski Yakkabog' qishlog'ida kino bo'lardi, endi ko'proq hincha, kim boshdan qat'iy nazar o'sha Amitabh Bachchanmi, Dharmendrami, kim bo'lsa ham o'shani o'rniga o'zim qo'yib tomosha qilardim men. Ben kalte yiyip her gün onamdan, her gün kalte yakında hem esledik onamla şunu. Şimdi bilme geldi ki ben kinoğunu şahidası bugünümle. Ola oyun kararı edip kara geldi. Böyle her gün kinoyu gitse keçip etkene kadar ona. O yüzden fazla bilez. Lakin o şey payda ben fakat kahramanlarına karab. Uzun kişiyle gene böyle. Hala kahramanlarını onlarga qo'yib ko'rib havas qilganman. Keyin aqlimni bilib, Luis de Funesni ko'rib, Soyibxo'jayevni ko'rib, G'ani Azamovni ko'rib, asta-asta shunaqa amplodagi aktyorlar bor ekan. Demak, bular juda yaxshi yo'lni tanlagan aktyorlar ekan. Chunki komik bo'lish juda qiyin-da. Masalan, komediyasiz tortib ketib qoladi qiziqchilikka. Yoki bir to'ylarda qiziqchilik qilishim mumkin edi men, yoki bir palonchi qiziqchi deb chiqishim mumkin edi, bor edi imkoniyatim. Lekin doim aytaman, aqlga hammasi bo'ysingan bo'lish kerak. O'shaning uchun men shunaqa aktyor bo'laman deb orzu qilganman. Psixologik tomondan iste'dodingizni kim qo'llab-quvvatlagan? Bilasizmi, shu ko'nglimga Xudo qana qilib solgan aktyorlikni bilmayman men. Qishloqda, shaharda bo'lsa mumkin. Tushunasiz, uni ko'r, aktyorlarni ko'rgandir, buni ko'rgandir, boshqadir. Lekin men aytaman, men bitta sinfdoshim bor, styuardessa bo'laman deganda, hammamiz kim u, nima u deganmiz qishloqda. O'zi solar ekanda shunaqa. Bu afsus bo'lmadi. Menga ham shu aktyorligini ko'nglimga solgan, keyin orzu, havas maqsadga aylanish kerak. Maqsadga aylangandan keyin yo'lni qadamni to'g'ri qo'yish kerak. Ana o'sha paytda aql kerak bo'ladi. Bilaman, rejissyorlar uchun turli xil obrazlar, qiyofalar kerak bo'ladi. Lekin ba'zi bir aktyorlar o'zlarining tashqi ko'rinishlariga juda qattiq e'tibor beradilar. Sizda ham shu tomonlama ichki xavotir bo'lganmi? Olisharmikin, olishmasmikin, yoqarmikin, man yoqmasmikin, man degan fikr xayollar. Bu xavotir birinchi shu Toshkentga kelganimdan boshlangan. Hujjat topshirganman teatr rassomlik san'ati institutiga. Keyin qanaqadir bir ahmoq bola menga imtihonga kirishimdan oldin aytgan ki, siz aktyor bo'lasizmi? Ha? Sen sizdan chiqmaydi. Nega siz bo'yingiz kichkina, aktyorlar bo'yi baland, do'rillagan ovozda bo'lish kerak degan, "Va, shuncha yo'ldan kelib, nima bo'ldim endi?" deb
keyin kirganman deb keyin masalni boshlaganimda ko'zlarim yongan shakli keyin qabul qilishgan. Keyin bilsam, uni to'g'ri gap ekan. San'atda shunaqa san'atda bitta narsa bor. O'sha biz o'qigan paytimiz hozir bormi yo'q bilmayman. 40 ta 30 ta domlar o'tirardi-da. Yo'lakchadan kirib kelardi uzoqdan. Keyinchi bo'yi bastı. Keyin zrительская баяни dedi. Starasi degan joy bo'lardi. Hozir yo'q bilmayman, lekin shunaqa aktyorlar bor, xunukkina, lekin istaralik hamma yaxshi ko'radi. Shart emas chiroyli, bo'ydor bo'lishi. Intervyuingizda shu bo'yi bastim bilan basketbolchi bo'lishni orzu qilsam kulgili bo'lmas edimi deb aytgansiz va aktyor bo'lishga ahd qilib 40 yoshdan keyin kinofilmlarda suratga tushaman deb rejalashtirgansiz va shunday bo'lgan ham. Nima uchun aynan 40 yoshdan keyin deb aytgansiz? Mashanchi men necha yil oldin aytganman, men 40 yoshimdan keyin kinoda o'ynayman. Chunki aqlan bilamanda men qahramonga o'tmayman. Men sekin yoshim katta bo'lib tog'alar, akalar, amakilar, otalar shunaqa qilib ketaman deb aytganimdek bo'ldi. Hey jiyan, tomba-tom oshib qalliq o'yin qilib yurishlaring o'tib ketdi. Siz serqira ijodkorsiz. Nafaqat komediya, balki dramatik rollarni ham juda me'yoriga yetkazib ijro etasiz. Ko'nglingizga esa nima yaqinroq? Aktyor serqirali bo'lishga majbur. Aniqsa respublikadagi birinchi teatrda aktyorlari, yoshi qari hammasi har qanaqa janrda baliq suvda suzgandek ijod qilishi shart. Qahramonlarim sezsangiz, o'sha dilxirojdami, erkakdami, harakatchang hammasi, kuyinchak odamlar. Shu kuyinchaklik yo'lida ayrim komik harakatlari bo'lishi mumkin, lekin maqsadi kuyinchak, xuddi o'zimga o'xshagan. Men baxtli aktyorlar sirasiga o'zim qo'shaman, nimaga desiz, mana ma'lum kriteriyalar bor, belgilari bor. Agar sizga kinoda bitta ssenariy siz uchun yozilsa, bu baxt. Teatrda siz uchun bitta asar yozilsa va shu odamga deb yozilsa, bu ham baxt. Men unisi ham, bunisi ham men baxt deb hisoblayman. Rejissyorlar masalan Yusuf Roziqov meni qosh qimillashimgacha bilardi. Men Yolqin To'ychiyev hozir xuddi shunaqa biladi. Hilol Nasimov xuddi shunaqa biladi. Ular men bu Zulfiqor Musoqov ayniqsa biladi. Men bu rejissyorlar rol taklif qilsa ikkilanmasdan rozi bo'laman. Chunki ular meni bilishadi. Menga nima to'g'ri kelishini, nima menga yoqishini hammasini bilishadi. Yur. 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 Siz xalq e'tiboriga sazovor bo'lgan ko'pchilikning sevimli aktyorisiz. 2016-yilning eng yaxshi aktyori nominatsiyasida g'olib bo'lganingizda jurnalistlarga bizga ham shunday mukofotlar nasib etarmikin deb o'ylar edim deb aytgansiz, to'g'rimi? Sizdek xalq e'tirofini allaqachon olib bo'lgan aktyor uchun bunday sovrinlar nechog'lik muhim? Bu sovrin bir marta berilib keyin bo'lmasa boshqa gap edi. Har yili bo'lgandan keyin televizorda ko'rasiz, u bo'pti, bu bo'pti. Albatta taqqoslaysiz, ko'rasiz. Men loyiq emasmanmi deb o'ylaysiz. Nega deb qo'yasiz? Hammaylan o'zini nimasi bor deb qo'yasiz. Keyin shuncha men keyinli kutganim ham yo'q. Qo'yilibsiz. Ha, xo'p, necha kishi shuncha kishi ekan, bo'pti dedim. Men unchalik hali kuyganim yo'q. Lekin xursand bo'ldim. Xursand bo'ldim albatta, chunki nega-negadan qutuldim. Mana navaralarim, qizlarim nega har gal bo'lganda dada nimaga siz yo'q? Nimaga sizni qo'yishmaydi deb o'rgandan keyin har xil bahona qilib o'shandan qutuldim. Eng muhimi. Ana endi esa yilning eng yaxshi kino aktyori nominatsiyasi g'olibini aniqlaymiz. Yilning eng yaxshi kino aktyori mening hamkursim Farhod Abdullayev. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist yilning eng yaxshi kino aktyori. Bu
Shu bilan birga siz juda orzu-havasli insonsiz. Mabodo Oskar mukofotiga sazovor bo'lsam, sahnadan turib aytadigan gaplarimni hozirdan takrorlayman deb aytgansiz. Va bunga juda yaxshi asos bor deb o'ylayman, chunki sizning ishtirokingizdagi kinofilmlar xalqaro kinofestivallarda muvaffaqiyatli qatnashgan. Misol tariqasida Janob Boykenjayev, Boba Bu kinofilmlarini keltirish mumkin. Yana o'sha baxtli aktyor degan gapni yana aytaman, baxtliman. Chunki bilasizmi, aktyorning rollari bo'ladi. Bitta roli mashhur qiladi. Bitta roli moliyaviy yordam keltiradi. Bitta roli bor, eng yaxshisi u dunyo kezdiradi. O'sha festivallar, masalan, shu Boykenjayev filmidan men juda ham minnatdorman. Chunki mana hozir yoshlarimiz bilib qo'ysa yaxshi bo'lardi. Bosh qahramon men deyishadi. Bosh qahramon deb o'zini tegi yozishadi ham. Filmni qarasangiz, boshda bir chiqadi, o'rtada bir o'sha yigit, sevishgan yigit, endi bosh qahramon deb qabul qiladi. Bo'ldi shu bilan. Bosh qahramon bo'lish bu o'sha Boykenjayevda men his qilganman. Kadrdan kadrga deyiladi. Bu yerda mansiz kadr yo'q. Ana o'shani roli rivojini sezib borasiz. O'shani kuchini seza boshlaysiz, yukini seza borasiz. Ana uni bosh qahramon desa bo'ladi. O'sha birinchi festivallarim shu Boykenjayev bilan boshlandi. Kino shok bo'ladi Rossiyada, Berlin festivali, Venetsiya. Masalan, bu Boykenjayev dunyoda eng zo'r 100 ta filmga kirgandi, yuqoriroq joyda yana. O'shandan juda minnatdorman. Dunyo kezdirdi. Qabriston deganlari nozik joy bo'ladi. Agar bilsangiz. Past qamda bo'lsa, bahorda suv boshishi mumkin. Tepalikda bo'lsa, odamlar g'alva qiladi. Festivalni men yaxshi ko'raman, kino festivalini. Kino festivalda siz borib, xuddi doktorlik dissertatsiyani himoya qilgandek himoya qilasiz. Film namoyishdan oldin chiqasiz, film haqida tushuncha berasiz. Keyin film tugadi, keyin matbuot anjumani bo'ladi. Ana o'sha yerda siz savollarga javob berib tortishasiz. Belarusiyada Lisapad degan festival bor. O'shanga borganimda menga uncha munosabat bo'lmadi. Men bitta o'zim bordim film bilan, erkak filmi bilan. Qanaqadir hammasi Rossiyani ketidan chopishgan, yo'q, men chetda. Keyin film oldan gapirdim, keyin biz film boshlandi. U yerda filmlarni kelib tomoshabin o'zini masalan bildirib ketadi. Bahosini, munosabatini, o'sha nimasi bor. Keyin qarasam, eng tepada bizani film paydo bo'ldi. Keyin o'shandan keyin press konferensiya bo'ldi. Keyin o'sha yerda gap boshlandi. Qanaqa bu qatta olingan? Sizlardanmi rostdan? Albatta. O'sha Boysun tog'lari qatta O'zbekiston shunaqa joy bormi? Albatta bor, isbotlaysiz. Film byudjeti haqida gapirishadi. Men aytdimki, o'shanda bizda 15 ta film yiliga chiqadi. Desam, nariga qarab turgan ko'p nimalarga bunda o'g'irlishdi. Rost gapiryapsizmi? Sizda qanaqa mashinangiz bor? Mercedes. Qatta Mercedes mashina eskigina, lekin. 15 ta film, 15 ta film, multfilm bundan tashqari. Rost aytyapsizmi? Ketdi savol javob. Ishontirasiz, mazza. Keyin sizga munosabat o'zgaradi. Sizga yana shu narsa savol bera boshlaydi. Xullas, yurganingizda faqat festivalda sayr qilmaysiz. Festivalda himoya qilasiz. Qanday munosabat ular bildirishgan xorijiy hamkasblaringiz? Mana sizga aytadigan bo'lsam, mana bitta sizga oddiy Matveyev, Yevgeniy Matveyev, rahmatli. O'sha Dom kino filmidan chiqqandan keyin meni Pankrat Fichorni chaqirib, chaqiratdi, men aytdim, "Ya vas lyublyu" desam, "Ya tozhe tebya polyubil" deb turganimizda Matveyev keldiradi, "Eh, ты мой o'zbekskiy detichkin" dedilar-da, "Men nimaga unaqa" dedi. Tabrikladi, xusholadi. Keyin bilsam, bu detichkindan avtomobil saqlaningda o'sha plash, shlyapa, portfel Boykenjayevda. Shuni nima qilgan ekan? Ha, bu ham menga bir mukofot, shu odamning e'tibori. Abdulov, misol uchun moy, eta moy deb meni ana qilib quchoqlab olib. Thank you.
Farhod aka, sizni ko'rsatuvimizga taklif etib, dasturimiz konsepsiyasini tushuntirganimizda, "Men sizlar bob suhbatdoshman" deb aytgan edingiz. Demak, xorij safarlariga ko'p chiqqan ekansiz-da. To'g'ri, chunki mana o'sha Boba bu film bilasiz, bu Gollivud kartinasi o'shanda ham men ishtirok etganimdan xursandman. Ko'p o'sha Orel Dambalim bilan partner bo'lib tanishdik, boshqa o'sha italyani kinochilarim bilan. Chunki men sizga siz bob suhbatdoshman deganim, xotiralarim ko'p, gapiradiganlarim, kinodan topganlarim ko'p. Qaysi mamlakat xotirangizda iliq taassurotlar qoldirgan? Har bitta joydan bitta xotiralar o'ziga yarasha bor. Misol uchun Hindistonga bordim bitta filmni ovoz berish uchun. O'sha kinostudiyada Amitabh Bachchan surat tushayotgan ekan. Keyin u grimda bilaman endi men aktyorman-ku, qarasam dublyor ishlayapti. O'tiribdi soyabon. Ala tanchoqlari naroda turishibdi. Bor edi deb ketdim borishga, so'rashishga. Keyin ala soqchilari kela boshladi, men stop dedim. "Hello Dr. Bachchan, I am actor of Uzbekistan." Deb ularga munda qildi, "Men O'zbekistonning aktyorman" deganimdan keyin munda qarab, "Komediya" dedi. Ular darrov biladi-da. Qarab, komediya. Gaplashdik, men aytdim, "Sizni hurmat qilaman, bolalarim yaxshi ko'radi." Desam, "Rahmat, rahmat" dedi. "Endi bitta problem, muammo bor." Desam, "Nima muammo?" "Foto." Desam, "No problem" deb ondan turdi. Men aytdim, "Yo, sit down, grand problem." Yarimdan kelib qoldim-da. Bu baland. O'tirib, suratlarim bor, o'tirib suratga tushdik. O'zbekiston haqida yaxshi-yaxshi gaplar aytdi. O'sha festivallarni esladi. Nega dedi, "Yo'q" dedi. Tarjimamni osonroq gaplashdim-da, u aytadiki, "Bizani eng yaxshi ko'rgan festivallarimizdan" dedi. "Biz talashardik" dedi, "kim borishga u yoqqa O'zbekistonga" dedi. "Sizlarni xalqingiz juda yaxshi xalq" dedi. "Ko'chalarda yurganimizda mazza qilardik" dedi. Shunaqa xotiralari. Menga eshitish qancha menga yaxshi, yoqimli shu gaplarni. Hech kim bilmaydigan yana qanday mahoratingiz bor? Hamma mahoratimni xalq bilan o'rtoqlashganman. Kayfiyatingizni nima ko'tarishi mumkin? O'zim. Xursandchiligingizni qanday ifoda etasiz? Ko'zlarim bildiradi. O'zim bildiraman, jussam bilan bildiraman. Irim qilasizmi? Yo'q, menda ritual bor. O'sha sahnaga chiqishdan oldin, o'sha oynada grimdan keyin o'zim bilan gaplashib chiqib ketaman. U ritual. Farzandlaringizga qanday gapni doim uqtirasiz? Ko'p gapirmayman, o'zim o'rnak bo'lishga harakat qilaman. Siz uchun mashhurlik, shon-shuhrat bu nima? Ne'mat. Hayotdagi shioringiz? Bundan battar bo'lishi ham mumkin edi-ku. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni, mahoratli aktyor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Farhod Abdullayev. Siz nafaqat kino, balki teatr bilan ham xizmat safarlariga chiqqansiz. Teatr jamoasi bilan ham sayohat qilish o'zgacha bo'lsa kerak. Teatr bilan chiqqanmiz. Teatr bilan 2-3 ta spektaklni olib, masalan, Moskvaga borsangiz, uncha maroqli emas. Chunki ko'pchilik bilan borasiz, spektakllar faqat spektakllar bo'ladi. Men oxirgi paytlar o'zim sahnalashtirgan ko'ngil spektaklim bilan Qrimda Krimskiy Kavchak degan festival bor. O'sha yerga bordik. Endi hayajondamiz, qanaqa qilib o'ynaymiz endi? Tarjima qilamizmi yoki birikta shu ruscha so'zlar qo'shib aytamizmi? Qanaqa qilamiz? Desak, odamlar kirib kelyapti. "Yaxshimisiz? Eson-omonmisiz?" O'zbekcha hammasi o'zbekcha gapiradi. Hammasi o'zbekcha. Hammasi o'zimizdan borgan vatandoshlar. So'rashlari ham mamlaqa qilib o'shalar. Voy, bir mazza bo'ldi. 2 tani o'rniga 3 marta spektakl o'ynadik. Sevastopollarni ko'rdik. Kichkina jamoa bilan borish qulay. Thank you.
har bir sayyoh yoshidan qat'iy nazar xorijga chiqqanida o'zi uchun qandaydir yangilik kashf qiladi. Nimadandir kuchli ta'sirlanishi mumkin. Sizni esa nima hayratga solgan? Ya'ni Germaniya, har joyga, ya'ni odamlari deb qarang, shunaqa yaxshi odamlari. Bu yerda tozalik zo'r. Endi qarang, qiziqdi. Bitta siz oynangizga bir narsa kir yoyish mumkin emas degan. Agar siz kir yoyib qo'ysangiz ko'cha tarafga qaratib, o'shanga siz jarima solishadi. En qizig'i siz jarimani misol uchun Berlinda bo'lsa Dresdenga borib to'lab kelasiz. 300 km orasi. Qarang-da jazoni qanaqaligini. Kimga yoqadi ham sharmanda bo'lib, ham yo'l kira qo'yib borib Toshkentdan Samarqandga borib to'lab kelish. Kimga yoqadi? Ana shundan bizda boshlangan, shunaqa bo'lib kelgan, shuncha toza bizada deydi. Hayratlanasiz. Masalan, qo'lingizga endi daftarcha beradi. 15-chi tramvay Çarşı'ya 12.02'de gelirdi. 12.0 buluyordu. Yok, takır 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 deyip 12'de girip gelirdi. Başka hiç dünyada yok bunaka. İşte ne mesela ne? Halbuki kısap kitabı ilgi, anıklı ilgi hiç kaydı yok. Kanı kanıya sinip gelirken. Hani, Küçüzden biz restoran keçesi işlediğin. Halil Mingnarov'dan çıkıp geliyoruz. Saat 2. Maşineler değerli yok. Yer degan shahrida. İkide birinchi ko'rdim ikkita mas kelyapti. İkide erkak mas tura olmaydi oyoqda. Qara Halil dedim. Hozir shu o'tadi dedim. Svetoforda. Keldi-da qizil yonib qoldi. Ikkalasi turibdi. U mas odamga turishdan yurish afzal. Ketib qoladi. Shu birini o'shab turibdi, ey xudo degan. Turibdi deb bir-birini shu to'y yashil yonmaguncha mas turdi keyin o'tib ketdi. Ofarenda dedim. Ofarin dedim. Chunki qon-qoniga singib ketgan. Mana shu ham bir sayohatdagi taassurotlarim. Hayrat. Qanaqa bo'lish mumkin? Hech kim mashina yo'q. Siz katta potensialga ega bo'lgan qat'iyatli aktyorsiz. O'z prinsiplaringizga ko'ra reklama rolik va kliplarda suratga tushmaysiz. Nima uchun? Buni ijod deb hisoblamaysizmi? Qanday aytsam bo'ladi? Bu mana o'zimni prinsipim. Eng muhim men to'yga bormayman. Klipni ham men qo'rqdim. Chunki bitta klipda tushib qo'ysangiz, siz klipchi artist bo'lib qolasiz. Reklamada chiqsangiz, ana reklamada chiqqanmi? Qanaqada tushadi baribir sizni. Obro'yingiz. Lekin ba'zan yuki bo'lmagan filmlarda suratga tushgandan ko'ra, reklama rolik kliplarida obraz yaratish afzalroq emasmi? Men hali klipda bironta obraz ko'rmadim. Obraz ko'rmadim. Yo'q. Meni qoyil qoldirgan hech qaysi bo'lgan yo'q hali. Bir intervyuingizda Qashqadaryoga borganimda onam bilan soatlab gaplashib o'tiraman deb aytgansiz. Farzand ota-ona uchun doim bola bo'lib qolaverar ekan. Garchi volidangiz san'atkor bo'lmasalardi, ijod borasida sizga qandaydir maslahat, tavsiyalar beradilarmi? Masalan, men onam ko'rpa qovib o'tirib, qo'shiq aytib o'tirardilar. Demak, san'at bor ko'ylarda. Dadam rahmatli to'ylarda u artistlarni bo'lsa, artistlarni maqtab pullar qistirib shunaqa yurardilar. yaxshi ko'rardi san'atni. Shu bo'ldi, shart emas u bir oilada kompozitor yoki bir san'atkor bo'lishi. Oldin shu bolam kim bo'lar ekan deb xavotirda yurgan odam, hozir o'g'li aktyor mashhur bo'lgandan keyin hozir endi mana ayrim rollarim shuning bo'lmapti. Endi onalarda bilasizmi qanaqa instinkt bor. Xuddi bolalar shu onani xayolida hokimni rolini o'ynasa, hokim bo'lib qoladigandek. Ministerni rolini o'ynaganim yaxshi ko'radi misol uchun. Sen rollaring shunaqa endi bilmaydilar-ku u mazalari bu yerdaligini. Endi sekin-sekin tushundilar. Endi keyin menga eng yoqadigani o'sha qishlog'imizda o'tib ketyatsalar, bitta qiz ana artist onasi desa, shunda qayrilib "Mani o'g'lim artist emas, aktyor" deganlar. Demak, shuni bilibdilarmi? Demak, u faxr. Kinodagi faoliyatingiz aynan mustaqillik davriga to'g'ri kelgan. Biz yoshlarga doim murojaat qilib, mustaqillik berayotgan imkoniyatlardan unumli foydalaninglar deb ta'kidlaymiz. Siz esa mustaqilligimizning qanday ne'matlaridan bahramand bo'ldingiz? Yana karra aytaman,
baxtli aktyorlar sırasiga kiraman. Ketma-ket filmlarda suratga tushdim. Festivallar, dunyo kezdim. Bir aktyorga kerak narsani hammasini ko'rdim. Shu o'zimni ijodimda. Mustaqillik bergan ne'matdan foydalanish degan narsa odamni basirat ko'zi bo'ladi-da. Bu ko'z ikkita ko'zdan boshqa qalb ko'zi-da bu. O'sha basirat ko'zi ochiq bo'lsa, u sezish, shu zamonni sezish, hozir hur zamonda yashayotganing, hozir ijod qil, hozir ishla, hozir shu vatanni kuyla. Hozir zamonni qahramonisan, mana men qahramonman deb o'yla, maza qil. Farhod aka, samimiy suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling.